Janoza o'qilar bir kun bizga ham. Odamlar yig'lar bir ikki hayit. Yildan so'ng kelmaydi ko'zlarga nam, topganimiz qabr, ismimiz mayit. Tanimiz chiriydi qalbimiz kabi. Suyuk chanoqlari qolar bizlardan. Nelarni o'rgatdi hayot maktabi, foyda berarmikan imtihonda ham. Boshimiz osmonga tegardi doim. Shuhratparast edik, mansabdor edik. Barin af etarmi Robbim Xudoyim, bir umr g'oz surgan qaddimiz egik. Tiriklikda o'ldi mehr muhabbat, oqibat neligin oxirda bildik. Hatto shaytondan ham so'raymiz shafqat, u emas o'zimiz shakkohlik qildik. Jannatga arzirli banda bo'ldikmi? Qani sunnatimiz, qani farzimiz? 5 mahal namozsiz sobit turdikmi? Almisoh kunida qoldi aslimiz. Dunyoga berildik, dunyolar qani? Oq kafan tol tobut ko'rganlarimiz. Hozir yashamoqdan bormikan ma'ni, tan tirik ruhlari o'lganlarimiz. Marhum yo marhuma atashar bizni. Hattoki ismimiz bo'ladi unut. Aytaylik qalblarda bor barcha so'zni, qabrda kutmoqda to mahshar sukut. O'tkinchi hislarga berildik chunon. Qazolar ko'paydi, ko'zlarimiz nam. Qanisan uyg'ongan muruvvat vijdon, janoza o'qilar bir kun bizga ham.